Barcha barchaga assalomu alaykum debsizlar. Mana usta Oybek. Demek bu videomizda qo'y junini oladigan apparatni haqida gaplashamiz. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar, ya'ni Telegram kanallarimizda bizga yozib qolishdi. Ya'ni usta Oybek, shunaqa apparat markadagi siznikimi degan savollar ko'p berib qolishdi. Shunga qiziq ko'rgandim, shuni ogohlantirib o'taman. Apparatimiz, bizning apparatimiz brendida usta Oybek yozuvi bor. Ya'ni biz brendimiz bor, usta Oybek. Shunga adashmasdan olinglar, keyin bizni o'zimizni QR kod bo'ladi. Shunga ham e'tibor beringlar. QR kodni o'sha telefoningizdan skan qilsangiz, bizning Telegram kanalimiz mashinka o'ziga kiradi. Keyin ishonch nomerlarimiz pastda chiqadi. Ya'ni shaxsiy nomerim o'zimning usta Oybek va bizning yana bitta nomerimiz bor, ya'ni Shukrullo degan birodarimiz. O'sha nomerga telefon qilsalaring, o'sha nomerda sizlarga ответ qilib o'zimizni mashinkani beriladi. Xo'p, bu narsani aytib o'tib kelishim kerak, shuning uchun adashmasdan ana shu usta Oybek brendida ostida chiqayotgan mashinkalar, ya'ni blok pitenalarga adashmasdan olinglar. Bundan hozir men o'ylashim bo'yicha poddelkalar ham chiqib ketdi. Bular hammasi bizdagilar fabrichniy qilib tayyorlanyapti. Shunga ham e'tibor beringlar. Sizlar bilan usta Oybek bo'ldi. Mashinka uz kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. YouTube kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ysalaring, bizni video yangiliklaridan sizlar xabardor bo'lib turasiz. Mana bu shunaqa holatlar bo'lib qolishi mumkin, shuning uchun ogohlantirib o'taman. Albatta tanlovda adashmanglar. Xayr. Feeling uninvited.